Uzoqimizni yaqin, og'irimizni yengil qilayotgan texnika qat'iy qoidaga amal qilinmaganda xavf-xatar vositasiga aylanishi mumkinligini bugun hammamiz yaxshi bilamiz. Gap shundaki, keyingi paytda yo'llarda avtoulovlar ko'paygani sari yo'l transport hodisalari soni ham ortib bormoqda. Navoiyda sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida piyoda bevaqt hayotdan ko'z yumdi. Spirtli ichimlik iste'mol qilib sarxush holda yo'lga chiqish nafaqat haydovchi, balki piyoda uchun ham xatarlidir. Karmana tumanida sodir bo'lgan avtohalokat aynan 46 yoshli piyodaning mastligi oqibatida ro'y berdi. 17 yillik tajribaga ega haydovchining mahorati o'zini boshqara olmay, yo'lning o'rtasiga chiqqan piyodaning hayotini saqlab qolish uchun kamlik qildi. Uning boshqaruvidagi Isuzu rusumli avtomashina qulay dastyordan hodisa quroliga aylandi. Karmana tumani Jaloyer qishlog'ida noma'lum transport vositasi piyodani urib yuborib, yo'l transportsiz joydan ketib qolgan. Natijada piyoda tibbiyot bo'limida vafot etgan. Olib borilgan surishtiruv qidiruv natijasiga ko'ra, ushbu yo'l transport vositasini Isuzu yuk avtomobili sodir etilgani aniqlandi. Mast yo'lovchi olgan og'ir tan jarohati bilan Karmana tuman tibbiyot birlashmasiga yotqizildi, ammo olib borilgan muolajalarga qaramay u hayotdan ko'z yumdi. Nurota tumanida ham mast piyoda yo'lga chiqib, avtohalokat sodir etilishiga sababchi bo'ldi. Natijada 42 yoshli yo'lovchi voqea joyida hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Nurota tumani hududidan o'tuvchi 4R271-yo'lning 29-kilometrida shu kechasi soat 12:30 larda piyoda yo'lning qatnov qismida yotgan paytida Nexia rusumli transport vositasi ko'rmay qolib, bosib o'tib ketgan. Natijada piyoda tibbiyot bo'limida vafot etgan.